Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugungi ertagimizning nomi 3 og'a-ini botirlar. Bor ekanda yo'q ekan. Bir zamonda bir kishi bo'lgan ekan. Boy ham, kambag'al ham emas ekan. Uning 3 ta o'g'li bor ekan. Uchovi ham o'qigan, oq-u qorani tanigan, yuzlari oyday, o'zlari toyday. Yomon bilan yurmagan, yomon joyda turmagan ekanlar. To'ng'ichi 21 yoshda, o'rtanchasi 18 yoshda, kenjasi 16 yoshda ekan. Otasi bir kuni ularni oldiga chaqirib, har birining peshonasini silab, "O'g'illarim, men boy emasman. Mendan qolgan davlat sizlarning maishatingiz uchun kifoya qilmaydi. Mendan ortiq narsa umid qilib o'tirmanglar. O'zimdan keyin baxtsiz bo'lib qolmanglar deb sizlarni o'qitdim. Yaxshi ot qo'ydim, to'y qildim, voyaga yetkazdim. Buning ustiga sizlarni yana 3 narsa bilan tarbiya qildim. Birinchidan, sog'lom vujudli qilib o'stirdim. Quvvatli bo'ldingiz. Ikkinchidan, yarog' bilan tanishtirdim. Yarog' ishlatishga usta bo'ldingiz. Uchinchidan, qo'rqitmay o'stirdim. Qo'rqoq bo'lmay, botir bo'ldingiz. Yana 3 ta narsani aytaman. Quloqlaringizga olib, eslaringizdan chiqarmanglar. To'g'ri bo'ling, bexavotir bo'lasiz. Maqtanchoq bo'lmang, xijolat tortmaysiz. Dangasalik qilmang, baxtsiz bo'lmaysiz. Bundan boshqasini o'zingiz biling. Qora toyni, saman toyni, ko'k toyni asbob anjomlari bilan tayyorlab qo'ydim. Xurjunlaringizni bir haftalik ovqat bilan to'lg'izdim. Baxtingiz yo'lda. Topib olmoq uchun dunyoni ko'rgani yo'lga chiqing. Dunyoni tanimay, dunyo kishisi bo'lmaysiz. Baxt qushini ushlamoq uchun baxt oviga chiqing. Xayr o'g'illarim, deb turib ketdi. 3 og'a-ini safarga otlandilar. Yo'lda ular kechasi navbatma-navbat poyloqchilik qilib chiqishga kelishadilar. Birinchi kecha To'ng'ich Botir o'zlariga hujum qilmoqchi bo'lgan sherni o'ldiradi. Ikkinchi kecha o'rtancha Botir ajdarni yengadi. Uchinchi kecha kenja Botir podshoh xazinasiga tushmoqchi bo'lgan o'g'rilarni qilib tashlaydi. Ertasi kuni botirlar shaharga kirib bir joyga qo'nadilar. Joy egasi bu botirlarni o'rdaga borishga taklif qildi. Bular piyoda asta-sekin o'rdaga bordilar. Podshoh bularning musofir ekanligini bilib, alohida bir zinatlangan uyga kirgizib qo'ydi. Boshqa musofir bo'lmaganidan ularga juda diqqat e'tibor bilan qarab, sir olmoqchi bir vazirni topshirdi. Vazir aytdi: "Bulardan to'g'ridan to'g'ri so'rasak, ehtimol aytmaslar. O'z hollariga qo'yib, tashqaridan quloq solib turamiz. Nima desalar so'zlaridan sirini topamiz" dedi. Bu xonada bulardan boshqa hech kim yo'q edi. Bir vaqt dasturxon yozildi. Xilma-xil noz-ne'matlar keltirib qo'yildi. Ikkinchi bir xonaning teshigidan podshoh bilan vazir quloq solib jim o'tirdilar. Birozdan keyin 3 og'a-ini botirlar o'zaro suhbat qila boshladilar. To'ng'ich Botir dasturxondagi ovqatni ko'rsatib, "Shu go'sht qo'zi go'shti ekan, biroq shu qo'zi it emib katta bo'lgan ekan" dedi. O'rtancha Botir aytdi: "To'g'ri aytasiz. Podshoh degani it go'shtidan ham qaytmaydi. Saralab yemoq faqirning ishi. Qo'yni boqib qo'yibdimi? Men ham bir narsaga hayron bo'lib turibman. Mana shu shinnidan ham odamisi keladi." Kenja Botir aytdi: "To'g'ri. Podshohlik qonxo'rlik demakdir. Qon qo'shilgan bo'lsa, ehtimoldan uzoqmasdir. Lekin yomonning qoni bo'lsa-ku mayli. Begunohning qoni qo'shilgan bo'lmasin. Men ham bir narsaga hayron bo'ldim. Shu nonni taxlagan kishining otasi novvoy ekan. Taxlovchi novvoyning o'g'li ekan. To'g'ri bo'lsa kerak" debdi To'ng'ich Botir. "Podshoh bizni bu yerga o'rda voqeasi bilan chaqirgan. Albatta bizdan savol so'rar. Nima deymiz?" "Albatta yolg'on so'zlamaymiz" debdi O'rtancha Botir. "Bu voqeaga aralashgan bo'lsak, aytmoq lozimdir." Kenja Botir: 3 kunlik yo'lda qanday voqealarni ko'rgan bo'lsak, o'rtaga tashlaydigan vaqt keldi dedi.
To'ng'ich Botir birinchi kechada sher bilan olishganini aytib, belidagi tasmasini o'rtaga olib qo'ydi. O'rtancha Botir ikkinchi kechadagi voqeani aytib, nishona uchun tasmani o'rtaga tashladi. Kenja Botir uchinchi kechadagi voqeani aytib, olgan narsalarini o'rtaga tashladi. Podshoh bilan vazir sirdan xabardor bo'ldilar. Faqat go'sht, shinni, non to'g'risidagi gaplarni tekshirib ko'rmoqchi bo'ldilar. Birinchi qo'ychivonni chaqirtirishdi. Podshoh qo'ychivondan so'radi. To'g'risini ayt. Kecha so'yilgan qo'zining onasi itmidi? Podshohim, bir qoshiq qonimdan ketsangiz aytaman. O'tdim. To'g'risini so'yla. Qishning o'rtasida bir qo'y tug'ib, o'zi o'lib qoldi. Shu vaqtda bir katta itim ham tug'gan edi. Qo'zichoqqa rahmim keldi. Yetim qo'zini och qoldirgim kelmadi. Nochor o'sha itga emizdirib katta qilgan edim. Boshqa qo'zi qolmagani uchun o'shani yuborgandim dedi. Podshoh bog'bonni chaqirib to'g'risini ayt. Shinniga odam qoni qo'shilganmi dedi. Podshohim, bir qoshiq qonimdan o'tsangiz bir voqea bo'lgan edi, aytardim dedi. Ayt, o'tdim dedi bog'bon. O'tgan yozda bog'dagi uzumzorga har kecha bir odam o'g'irlikka tushib, sizga olib qo'ygan eng yaxshi uzumdan o'g'irlab olib keta boshladi. Bir kuni agar qo'limga tushsa, o'ldirib shu tokning tagiga ko'mib qo'yay deb qasam ichdim. Bir kecha poylab yotdim. Yana keldi. Shashvar to'qmoq bilan boshiga urdim. Boshi pachoq-pachoq bo'lib ketdi. Hech kim bilgani yo'q. Shu tok tagiga chuqur kavlab ko'mib qo'ydim. Kelasi yili tok kuchlanib, chunnoni hosil qildiki, bargidan ham uzumi ko'p edi. Lekin mazasida ozgina o'zgarish paydo bo'ldi. Men o'zimdan sizga yubormay, butunicha shinni qilgan edim dedi. Nonni podshoh o'zi taxlagan edi. Bu shohning otasi novvoy edi. Podshoh haqiqatlar bilinganidan keyin bularning zakofatiga ofarin deb botirlarning oldiga kirdi. Salom berib ko'rishdi. Hech bir narsa so'ramay, sizlarning hamma aytganlaringiz to'g'ri bo'lib chiqdi. Mening sizlarga muhabbatim ortdi. Botir mehmonlar, ijozat bersangiz bir arzim bor edi. Agar qabul qilsangiz aytar edim dedi. To'ng'ich Botir, aytganlaringiz to'g'ri kelsa qabul qilarmiz. Aytingiz dedi podshoh. Mening 3 ta qizim bor, o'g'lim yo'qdir. Men ertaga butun shaharni to'yga chaqirib, 40 kun osh berib qizlarimni sizlarga nikohlab bersam. Mening o'g'illarim bo'lib, bunda qolsangiz dedi. To'ng'ich Botir. Xo'p, yaxshi aytasiz. Lekin bizning ham shartimiz bor. Bizlar podshoh bolasi emasmiz. Otamiz boy ham emas. Sizning davlatingiz podshohlik bilan topilgan. Biz qo'l kuchi bilan tarbiya topganmiz. Elimiz bir bo'lsa ham tarbiyamiz boshqa. Qanday bo'lar ekan dedi. Podshoh. Men bir iqlimning podshohiman. Sizni otangiz qo'l kuchi bilan tarbiya qilib, sizday botirlarning otasi bo'lgan ekan, mendan nima kamligi bor? Haqiqatda mendan ortiqdir. Tarbiyangiz orqasida jahon podshohlari yig'lab oshiq bo'lib yurgan qizlarning otasi sizga o'z qizlarini yig'lab tutadi dedi. Bular qabul qildilar. Shaharga 40 kun to'y tomosha bo'lib, botirlar podshoh qizlariga uylandilar. Qizlar yo'qotgan tillalariga gavhar qo'shib oldilar. Yaxshi tarbiya orqasida yigitlar baxt qushini qo'lga kirgizdilar. Qizlar bilan botirlar ipakdek eshildilar. Podshoh hamma kuyovdan ham Kenja Botirni ko'proq yaxshi ko'rardi. Kunlardan bir kuni podshoh bir salqin joyda uxlab yotgan edi. Yonidagi ariqdan bir ilon chiqib podshohga zahar solmoqchi bo'lib turganda, to'satdan kelib qolgan Kenja Botir uni ko'rib belidan qilichini sug'urib, chopib 2 bo'lib tashladi. Yana qilichini qiniga solib turganida podshoh uyg'onib qoldi. Dilida qizimni berganimga qanoat qilmay, meni o'ldirib podshoh bo'lmoq xayoli bor ekan deb shubha qildi. Vazirga chiqib voqeani aytdi. Vazirning botirlarga hasad adovati bo'lib, qulay paytni kutib yurgan ekan. Yaxshi bahona bo'ldi. Shunda vazir podshohga: "Shunday bebaho qizlaringizni mendan bir maslahat so'ramay, yaxshi tarbiya ko'rgan deb musofirlarga berib qo'ydingiz. Endi mana bir uchini sizga ko'rsatdi. Eng yaxshi deb sevgan kuyovingiz sizni o'ldirmoqchi bo'lgan ekan.
yana bir kuni boshqacharoq hiyla bilan sizni o'ldirib qo'yar, dedi. Podshoh vazirning so'ziga ishonib, zindonga solinsin deb buyurdi. Kenja Botirni zindonga soldilar. Kenja Botirning qallig'i juda xafa bo'ldi. U Botirni nihoyatda yaxshi ko'rardi. Yig'lab kelinchakning yuzlari so'liy boshladi. Bir kuni qiz otasining oyog'iga boshini qo'yib, yig'lab, qallig'ini afv etishni so'radi. Podshoh qizining yuzidan o'tolmay, Kenja Botirni zindondan oldirib keldi. Qallig'i juda sog'inganidan kuyovini quchoqlab, yuzlaridan o'pib, qo'lini yelkasiga tashlab yig'lab turar ekan, podshoh Kenja Botirga qarab, "Botir, siz shunday vafosizmisiz? Ko'rmayapsizmi? Mening qizim sizga qanday mehribon. Shu qizimni ham rioya qilmay, qay ko'ngil bilan meni o'ldirmoqchi bo'ldingiz?" dedi. Kenja Botir podshohga qarab bir hikoya aytdi. Bir zamonda bir podshoh bor ekan. Uning yaxshi ko'rgan bir to'tisi bor ekan. Podshoh to'tisini shunday yaxshi ko'rar ekanki, bir soat ko'rmasa turolmas ekan. To'ti ham podshohga juda mehribon bo'lib, har turli shirin so'zlar aytib xursand qilar ekan. Bir kuni to'ti podshohdan so'rabdi: "Mening Hindiston degan yurtda ota-onam, aka-ukam, opa-singillarim bor. Falakning gardishi bilan sizning dargohingizga kelib qolgan edim. Shukrlar bo'lsin, aql idrokim, yaxshi xulqim, shirin so'zim orqasida sizday podshohga hamsuhbat bo'ldim. Endi iltimosim shuki, meni qafasdan bo'shatib 20 kunga javob bersangiz. 6 kun borishim, 6 kun kelishimga ketsa, bir hafta ota-onam, aka-ukalarimni ko'rib bedoriga to'ymog'im uchun yetar." Podshoh: "Yo'q, senga javob bersam, yana kelmay qolsang, men sog'inaman, juda xafa bo'laman", debdi. To'ti: "Yo'q podshohim, sizning menga ko'rsatgan iltifotingiz yomon yo'lga boshlamaydi. Qanday bo'lsa ham va'da ulug', muqaddas narsa. Uni buzish yaramaydi. Va'dani buzmoq og'ir gunoh. So'z beraman, so'zimda turaman", debdi. "Xo'p, bo'lmasa, agar tezda kelsang 2 haftaga ruxsat beraman", debdi podshoh. "Xayr, endi qanday bo'lsa ham chiqay", deb to'ti 15 kunga ruxsat olibdi. Devorga qo'nib turib xayrlashibdi. Janub tomonga qarab uchib ketibdi. Podshoh orqasidan qarab qolibdi. Podshoh to'tining qaytib kelishiga ishonmas ekan. To'ti 6 kun deganda Hindiston degan mamlakatga borib, ota-onalarining oldiga yetibdi. Bechora to'ti juda xursand bo'lib, tog'dan tog'ga, bog'dan bog'ga, shoxdan shoxga sakrab, uchib, o'ynab, kulib, ota-onasining diydoriga to'ydi. Qarindosh urug'iga mehmon bo'lib, 3 kunni qanday o'tkazganini bilmay qoldi. Ertasi yana qafas tomonga tutqunlikka uchmog'i kerak ekan. Ota-onasi, aka-ukalaridan ajralmoq juda og'ir bo'libdi. Bir tarafda va'da bor, va'daga vafosizlik xavfli turadi. Bechora to'tining quvonchi tugabdi. Shodligi g'amga almashibdi. Qanotlari so'libdi. Ikkinchi qaytib kelish yo bor, yo yo'q. Qarindosh urug'lar bir joyga to'planishibdi. Hammasining ko'zi g'amli to'tida ekan. Qanday bo'lsa ham qaytmaslikni maslahat berishibdi. To'ti aytibdi: "Yo'q. Yana qaytmoq uchun va'da berganman. Va'daga vafo qilmasa bo'ladimi?" Bir to'ti aytibdi: "Va'da bergan podshohingda insof bo'lsa seni 3 yil qamoqda saqlab, faqat 2 haftaga javob berarmidi? Seni sevar ekan, seviklisini qafasda tutmoq yarashadimi? Dunyoga qafasda turmoq uchun keldingmi? Bir kishining xushvaqtligi uchun erkinlikni qo'ldan berma. Podshoh deganning marhamatidan qahri ortiqdir. Podshoh bilan sherga yaqin bo'lmoq hikmatdan emasdir." Podshohning to'tisi aytibdi: "Menga bir yo'l ko'rsating. Men ham erkinlikka chiqay, ham va'da yolg'on bo'lmasin." Ona to'ti aytibdi: "Shunday bo'lsa, men ham bir maslahat beraman. Bizning joyda bir daraxtning mevasi bor. Har kim bir donasini yesa, qari chol bo'lsa, yigitlik holiga qaytar. Kampir yesa, qiz kabi yoshlik holiga kelar. Podshohga shundan 3 donasini olib borgin. Bu bebaho mevani berib, o'zingning butunlay ozod etilishingni so'ra.
shoyat insofga kelib butunlay ozod etsa debdi. Bu gap ma'qul tushibdi. Shu chog'da 3 dona meva olib kelibdilar. To'ti uni changalida mahkam ushlab, xayrlashib shimol tomonga qarab uchibdi. Qarindoshlari zo'r umid bilan orqasidan qarab qolishibdi. To'ti 6 kun deganda podshohning saroyiga yetib kelibdi. Podshoh bilan ko'rishib, olib kelgan tortiqni unga beribdi. Xosiyatlarini bir-bir aytibdi. Podshoh juda xursand bo'libdi. Ozod qilmoqqa va'da beribdi. Bir donasini xotiniga berib, 2 donasini vazirga ko'rsatmoq uchun bir piyolaga solib qo'yibdi. Ertasiga vazirga ko'rsatib xosiyatlarini aytibdi. Vazirning bunga hasadi kelibdi. Ichida xafa bo'libdi. Ishni boshqacha yo'lga burmoqni ixtiyor qilibdi. Siz bu parrandaning olib kelgan narsasini yemay turing. Oldin bir tajriba qilib ko'raylik. Durust bo'lsa, yemoq qochmaydi debdi. Bu gap podshohga ma'qul tushibdi. Vazir vaqtini topib piyoladagi 2 dona yoshartiruv mevasiga zahar aralashtirib qo'yibdi. Bir kundan keyin vazir aytibdi. Endi yoshartiruv mevasini bir tajriba qilaylik. Buning uchun qamoqxonadan 2 nafar odamni olib chiqib yediribdilar. Ikkalasi shu chog'dayoq o'libdi. Vazir aytibdi. Agar siz yesangiz nima bo'lardingiz? Men ham o'lardim debdi podshoh. Bechora to'tini qafasdan sudrab olib chiqib, kallasini tanasidan uzib tashlabdilar. Bir kuni podshoh bir odamni g'azab bilan o'ldirmoqchi bo'libdi. Bu kishi keksa ekan. Qolgan bir dona mevani yemoqqa buyuribdi. Haligi odam mevani yegan ekan, oqargan sochlari tushib ketibdi. Tishlari butun bo'lib, ko'zlarining nuri ortib, 20 yashar yigit holiga kelib qolibdi. Podshoh vazirdan shubhalanib piyolani olib kelib qaragan ekan, zahar qo'shilganligini bilibdi. Podshoh vazirni ham o'ldirib yuboribdi. Bechora to'tining begunoh o'lganiga qayg'uribdi. Lekin ish o'tgan ekan. To'ti podshohga yaqin bo'lganing mukofotinigina ko'ribdi. Endi men o'zimning qilgan yaxshiligimni aytay, debdi Kenja Botir va ariqdan chiqqan ilon voqeasini aytibdi. O'sha joyda 2 bo'linib yotgan ilon tanasini olib kelib ko'rsatibdi. Podshoh qilgan ishiga pushaymon bo'libdi. Kenja Botirdan uzr so'rabdi. Kenja Botir aytibdi. Taqsir. Endi ruxsat bersangiz bizlar o'z yurtimizga qaytsak. Podshoh yalinib yolvorib qolishlarini so'radi. Qabul qilmadilar. Biz saroy kishisi bo'la olmaymiz. Biz mehnat bilan, kasb-hunar bilan yashaymiz dedilar. Podshoh bo'lmasa qizlarim qolsinlar degan edi. Qizlari rozi bo'lishmadi. Ular biz kuyovlaringizdan ajralmaymiz. Ruxsat bersangiz biz ham kuyovlarimiz bilan birga ketsak. Sizni ko'rgani har yili kelib turamiz deyishibdi. Podshoh hayron bo'lib, nochor ruxsat berdi. Butun narsalarini yig'ishtirib safarga chiqdilar. Botir yigitlar o'z xotinlari bilan 2 yil deganda otalarining oldiga 6 kishi bo'lib keldilar. Botirlar otalari bilan quchoqlashib ko'rishib, xotinlarini tanishtirdilar. Otasi ham bularning kelishini eshitib, 3 bo'lak hovli bog' tayyorlab qo'ygan edi. Har birlari tayinlangan joyga ko'chib kirdilar. Qizlar kuyovlari bilan rohat farog'atda yashab, murod maqsadlariga yetdilar.